Salom. Samsung o'zining yangi A80 modeli bilan 2019-yil trendiga kirib boryapti. Birinchisi to'liq ekran bo'lsa, ikkinchisi esa display orqasidan chiqadigan kamera. Hozir telefonimizni tezda qutidan chiqarib olamiz va ona tabiat qo'ynida musaffo osmon ostida davom etamiz. Telefonimizni chiqarib olamiz. Smartfonimiz bizni yuz bilan kutib oladi. Отвергучий адаптер USB Type-C албатта ва вакуумлик кулакчинлар комплектациясы шу модель. Смартфонымыздың пленкасын ячамыз да ва студиядан тышкарыга. Telefon dizayni haqida gapiradigan bo'lsak, telefon ekrani to'liq ekran, hech qanday tomchi shaklidagi yoki qosh shaklidagi selfie kamera yo'q. Ramkalari ham juda ham qalin emas, ko'zga yoqadigan darajada. Chap tomonda ovozni pasaytirib kuchaytirguvchi tugmalar, o'ng tomonda esa blok tugmasi va nihoyat Bixby tugmasi olib tashlangan. Bu yerda Bixby tugmasi yo'q. Agar siz o'rganib qolgan bo'lsangiz, mana blok tugmasini ushlab turganingizda ekranning o'ng tomonida tepa qismida sozlamalar chiqadi, o'sha yerdan Bixby tugmasini yoqsangiz bo'ladi. Tepa qismida ekran ostidan chiqadigan selfie kamera bo'lgani uchun sim karta sloti pastki tomonga joylashgan. Smartfonimiz 2 ta sim karta qabul qiladi. Afsuski, microSD'ni qabul qilmaydi. Uning yon tomonlarida 1 ta monodinamik, afsus bu ham stereo emas va mikrofon. Telefon qutisida biz bilan birga naushnik kelgan bo'lsa, lekin afsuski 3.5 mm'lik naushnik uchun joy mavjud emas. Ekranimiz 6.7 dyumlik Super AMOLED. Quyosh nuri tushadigan joylarda ekran yorug'ligi baland, bemalol ishlata olasiz, hech qanday qiyinchiliklar siz. Ol tomon shisha Gorilla Glass 3, orqa tomon esa Gorilla Glass 6 dan qilingan. Smartfonning hajmi 220 gram tashkil qiladi. Smartfon uchun bu salgina og'irroq, chunki biz odatda ishlatib yuradigan smartfonlarimiz 150 gramdan 170 gramni tashkil etadi. Demak, yangi texnologiya bizdan shuni talab qiladi. Telefonimiz orqasi juda ham bir silliq 3D gastik materialdan qilingan. Bu shunday materialki, plastikday qirilmaydi va shishaday sinmaydi deb ta'rif beriladi. Lekin shunday ushlashda, ishlatishda go'yoki bir plastikdan qilingan materialday tuyuladi. Barmoq izlari albatta qoladi, lekin kunduz kuni va rangi gold bo'lgani uchun unchalik ham ko'zga tashlanmaydi. Bundan tashqari qora va oq ranglari bor. Bizning qo'limizdagisi esa ko'rib turganingizdek gold rang. Selfie kameraga o'tkazganingizda ana bunaqa mexanik ovozni eshitasiz. Mi 9T'ga o'xshab, bunda svetodiod yo'q. Va 1 soniyada selfie kameraga o'tadi. Ko'rib turganingizdek, selfie kamera yo'q. Orqadagi kamera chiqib, selfie kamera joyini egallaydi. 3 ta kamera biz uchun yangilik emas. Chunki A seriyasida hattoki 4 ta kameralik smartfonni ham ko'rib o'tgandik esingizda bo'lsa. Lekin ularga nisbatan A80 kamerasi bizni quvontirishi kerak. Demak, birinchisi 8 megapiksellik keng burchakli kamera, ikkinchisi asosiy 48 megapiksellik kamera, uchinchisi esa 3D kamera. Videoda 4K ham tasvirga oladi, lekin afsus 60 FPS'da emas. Marhamat, bu suratga tushirgan kadrlarni ko'rib baho bering.
видеодан ташқари, яна фокусни бошқариб бўладиган видео режими ҳам бор. Мана кўришингиз мумкин, баҳо беринг қандай. Менимча бу Samsung оиласида биринчи бунақа смартфон бунақа режимда. Фокусни ўзи автоматик тарзда аниқлаб белгилаб оляпти. Телефонимизнинг оператив хотираси 8 ГБ. Ўзининг хотираси эса 128 ГБ-ни ташкил этади. Процессор эса Qualcomm Snapdragon 760. Android 9, облочкаси One UI 1.1. Afsuski аккумулятори 3700 мАч. Албатта бу 1 кун ишлатишга етмайди. Snapdragon 730-ни анъанавий тарзда ҳозирда энг машҳур ўйинлардан бири PUBG-да синаб кўрдим. Кириштаноқ Ajdar Ultra графикни автоматик тарзда белгилаб берди. Ўйин бошланганидан охиргача қочишлар умуман сезилмади. Havo isqligidanmi bilmadim. Taxminan 7-8 daqiqa ichida o'ynaganimda telefon harorati oshib ketdi. Umuman olganda grafikasini maksimal bilish uchun o'yin testini oxirigacha ko'rdim. Bundan tashqari Antutu benchmarkda ham sinab ko'rdim. Antutu quyidagi ballarni berdi. Menimcha bu olgan ballar Galaxy A80 uchun pastlik qiladi. Harakatlanadigan kamera sababli smartfonni yuz bilan o'tishni umuman iloji yo'q. Samsung shunday qaror qilibdi. Lekin barmoq izi skaneri mavjud va u ekran ostida joylashgan. Qay darajada tez ishlashini hozir birgalikda bilib olamiz. Smartfonimizni plus va minus tomonlarini sanaydigan bo'lsak, microSD olmasligi, naushnik uchun joy yo'qligi va monodinamikligi bu smartfonni minusiga kiradi. Ha, aytgancha, smartfon kamerasini selfiga переключать qilganingizda, ana bu tomonlarini chang bosishi bu ham bir minus. A plus tomonlarini sanaydigan bo'lsak, birinchisi to'liq ekran, ramkalari mayinligi, slide selfie kamera, tez quvvat olishi, sensorning
sezgirligini oshirishi va dizaynning chiroyligi bu albatta uning katta plyusidir. Bizdan smartfonlarda narxini aytishni so'rashdi. Shu paytgacha aytmaganimizni ikkita sabab bor. Birinchisi bu faqat esdan chiqib qolyapti, ikkinchisi esa smartfonlarning narxlari kundan-kunga arzonlashib boryapti. Bu smartfonimizning bugungi kundagi narxi $580 tashkil etadi. Agarda o'zgalarning diqqatini o'zingizga jalb qilmoqchi bo'lsangiz, bu smartfon aynan siz uchun. Nimaga deganda? Xulosa esa o'zingizdan. Ushbu Samsung Galaxy A80 smartfonni ochilmagan holatda bizga taqdim qilgan Samsung birinchi do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Smartfonni sizga yoqgan va yoqmagan tomonlarini izohlarda yozib qoldiring. Bizni bu sahifalarimizga va YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yana YouTube'da ko'rishguncha, xayr.